Bugun karis qaynonamni hayron qoldirish niyatida karislarni mevali salatini tayyorlamoqchiman. Boshqa narsa qo'limdan kelmaydi. Buning uchun bizga xolodilnikdagi bor mevalar kerak bo'ladi. Bu salatning ichiga xohlagan mevangizni solishingiz mumkin. Bizda ananas, qovun, tarvuz va qulupnay bor ekan. Shulardan ozgina solib, sousini birgalikda tayyorlaymiz. Birinchi qulupnaylarimizni to'g'rab olamiz. Undan keyin qovunimizni ham to'g'rab olamiz. Endi ozgina ananasdan ham qo'shib yoramiz. Va albatta tarvuzdan ham qo'shib yoramiz. Siz uyingizdagi xohlagan mevani qo'shib tayyorlashingiz mumkin. Bu salatning sousiga Sprite bilan sut kerak bo'ladi. Birinchi Sprite'imizni quyib olamiz. Va ozgina shakardan ham qo'shib yoramiz. Va ko'proq muzdan ham qo'shiladi. Karischa mevali salatimiz tayyor bo'ldi. Buni Koreyada karislar jazirama issiqda ko'p qilib yeyishadi. Buni ta'mi juda ham mazali. Xohlagan mevangizni qo'shib tayyorlasangiz bo'ladi. Bismillah. Sut bilan Sprite qo'shib sousini tayyorlab olasizlar. Xohlasanglar shakar, xohlasanglar asal qo'shsanglar bo'ladi. Bu salatni karis qaynukam juda ham yaxshi ko'radi.